Savol. Pul badallarini to'lagan, biroq harbiy yig'inlardan o'ta olmagan safarbarlik chaqiruv rezervi xizmatchisiga to'langan pul mablag'lari qaytarib beriladimi? Javob. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2003-yil 22-fevraldagi O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining safarbarlik chaqiruvi rezervidagi xizmatni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 99-son qaroriga muvofiq pul badallarini to'lagan, biroq harbiy yig'inlardan o'tmagan safarbarlik chaqiruv rezervi xizmatchisiga to'langan mablag'lar quyidagi holatlarda belgilangan tartibda qaytarib beriladi. Fuqaro harbiy xizmatga yaroqsiz deb topilgan va unga tibbiy mehnat ekspertiza komissiyasi tomonidan 27 yoshgacha 1-chi, 2-chi yoki 3-chi guruh nogironligi berilganda safarbarlik chaqiruv rezervi xizmatchisi vafot etgan taqdirda to'langan pul badallari uning yaqin qarindoshlariga, merosxo'riga, vasiysiga yoki homiyasiga qaytariladi. Ortiqcha to'langan, shuningdek, maxsus hisob raqamga yanglishib o'tkazilgan pul badallari belgilangan tartibda qaytariladi. Boshqa holatlarda maxsus hisob raqamga o'tkazilgan pul badallari qaytarib berilmaydi.